Demek uglevodorodlarni boshlaymiz. Uglevodorodlar demek ikkita katta sinfga bo'linadi. To'yingan ve to'yinmagan. Uglevodorodlar to'yingan bo'lsa tarkibida pi bog' bo'lmaydi. To'yinmaganda pi bog' bo'ladi. Uglevodorodlar o'z aslida o'z nomidan keltirib chiqarilsa uglerod va vodoroddan tashkil topgan birikmalar hisoblanadi. Buni biz oldin shu organik moddalarni sinflayotganimizda gaplashib o'tgan edik. To'yingan uglevodorodlarga qaysi kiradi desa, biz aytamiz alkallar. Alkallarning umumiy formulasi CnH2n plus 2 ve sikloalkallar. Sikloalkallar bula CnH2n formulaga ega bo'ladi. To'yinmagan uglevodorodlarga qaysilar kiradi? Bular alkenlar. Alkenlar CnH2n. Sikloalkan bilan alkenlar o'xshash umumiy formulaga ega, lekin alkenlarda pi bog' bo'ladi. Keyingi sinf alkadiyenlar. Alkadiyenlar yoki da alkinlar. Ularning umumiy formulasi CnH2n minus 2. Ve yana bitta sınıf bor. Bular arenlar. Arenlar yoki bo'lmasam aromatik uglevodorodlar. Ularning umumiy formulasi CnH2n minus 6. Demek alkanlarni sizlar bilan boshlaymiz. Alkanlar bu to'yingan uglevodorodlar. Demek birinchi sınıf uglevodorodlar bo'yicha. Ularning umumiy formulasi CnH2n plus 2 ko'rinishga ega. Gamalogik qatori. Nima degani bu gamalogik qator? Demek bir sınıfga taalluqli ve tarkibidagi uglerodlar CH2 guruh bilan farq qiladigan birikmalarga gamologlar deyiladi ve şu gamologlarni ketma-ket kelgan qatorini gamalogik qator deyiladi. Ya'ni şu sınıfning vakillari. Bir raqam, ya'ni birinchi vakil C1'dan boshlanadi. Yani bir yozilmaydi bilasizlar organiklarda. Xo'p, formulaga qaraylik. C1 bo'lsa, n ning qiymati 1. 2 ni 1 ga ko'paytirsak, 2. 2 ga yana 2 ni qo'shadigan bo'lsak, vodoroddan 4 ta kelib chiqadi. Bu moddaning nomi metan deyiladi. Ya'ni gamalogik qatorda birinchi vakil metan bo'ldi. İkinci vakil C2 dey. İkinci vakil C2 dan. Demek 2 ni 2 ga ko'paytiramiz. Tor, tor 2 ga qo'shsak 6 C2 H6 bu etan bo'ldi. Üçüncüsü C3 3 kere 2 6 6 kere 2 koysa 8. Demek bu propan bo'ldi. Propan. 4-chi vakil C4 H10 butan. 5-chisi C5 H12 pentan. 6 C6 H14 geksan. 7-chisi C7 H16 geptan. 8 H18 oktan. 9-chisi C9 H20 no nan ve oxirgi 10-chi qator C10 H22 bu dekan. Mana biz gamalogik qatorni yozib chiqdik ve shu gamalogik qatorda kelgan masalan metan ve etan bir-biriga nisbatan gamolog hisoblanadi. Gamolog. Gamolog nimasi bilan farq qiladi metan bilan etan? Qarayla. Metanda bitta uglerod, etanda ikkita. İkkitadan bittani ayirsak, demak farqi bitta uglerodga bo'ladi, to'g'rimi? A vodorodlar farqchi, demak bu yerda 6, bunda 4. 6 dan 4 ayirsak, CH2. Demak gamologlar bir-biridan CH2 guruhiga farq qiladigan moddalar. Bu degani faqat CH2 ga farq qiladi degan xayol bo'lib qolish kerak emas. CH2 soni bu 1 baravar, 2 baravar, 3 baravar ham bo'lishi mumkin. Misol uchun propan bilan
Gepten ham bir-biriga nisbatan gomolog hisoblanadi. Faqat SH2 guruh farqi nechta bo'ladi? Bu S3 bo'lsa, bu S7. Demek 4ta 4ta SH2 guruhga farq qiladi. Shuni shunaqa holat bo'lsa ham buni biz gomolog deyamiz. Shunaqa tasavvur bo'lsinki, demak gomologlar bu bitta sinfga taalluqli bo'lgan moddalar. Gomologik qator bu tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak. Endi bu yerda nomlanishiga e'tibor beringlar. Organik moddalarda eng ko'p o'quvchilarda yuzaga keladigan muammo shu nomlanishi bilan bo'ladi, ko'pincha. Hozir yozgan 10 ta moddamizni yaxshilab yodlab olishingiz shart. Chunki biz keyingi sinflarni o'tganimizda bevosita shu nomlarga yana qaytaveramiz. Faqat oxirida qo'shimcha o'zgaradi. Hozir biz qaysi sinf o'tyapmiz? Alkallar sinfi. Demak, bu yerda an degan qo'shimcha har bitta sinfga taalluqli bo'ladi. Qaranglar, shu sinfdagi moddalarga nomi taalluqli bo'ladi. Mana metan, etan, propan, butan, pentan hammasida an kelyapti. Hammasida an qo'shimchasi bor. Dastlabki 4 ta vakil, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi. 4 ta vakilning nomi tasodifiy nom bilan berilgan. O'sha boshida shu metan shu kashf qilinganda shu nom metan deb etilgan bo'ldi, shu qop ketdi, bo'ldi. Keyinchalik bu nomni hech kim o'zgartirmadi. Ikkinchisi etan bo'ldi, 3 propan, 4 butan bo'ldi-da, bu yog'iga nomini o'zgartirishmadi. Lekin mana bitta 5-chidan boshlab, mana bitta 5-chidan boshlab, endi o'sha qadimgi grek alfabetidagi o'sha alfbosidagi sonlarga an qo'shimchasini qo'shib moddaning nomini yasashdi. Misol uchun 5 penta degan so'z bilan etilgan bo'lsa, an degan qo'shimchani qo'shib pentani yasashdi. 6 u geksa. Geksaga anni qo'shdi, geksan bo'ldi. 7 gepta bo'lgan o'zi. 8 okta bo'lgan. 9 nona. 10 deka bo'lgan. Mana mana shu nomga an sinfni nomini qo'shish nom aniq yo'li bilan moddaning nomini hosil qilishdi. Bu yog'iga mana manaqa nomlar bilan yasalyapti. Va keyingi vakillari ham, misol uchun 11, 12 biz lekin o'tmaymiz, nu novola kelib qolsa shunaqa nomlar bilan aytilgan. Undekan, dodekan degan nomlari oldingi kitoblarda bor edi, endi bizning hozirgi 10-sinf organika kitobida yo'q. Bu sizlarga bir tomondan qulay. Demak, bularni yodlab olishimiz kerak ekan. Xo'p, biz gomologik qator tushungan bo'lsak, endi radikallarni gomologik qatorini biz yozib chiqamiz. Alkil radikallari deb nom qo'yib qo'ydik. Umumiy formulasi CnH2n plus 1 ko'rinishda bo'ladi. Boya alkallarni umumiy formulasida plus 2 deb to'g'rimi? Radikal bo'lganda bitta vodorod bittaga kam, ya'ni plus 1. Misol uchun boya metanni CH4 deb yozgan bo'lsak, endi bu yerda bitta vodorod kam bo'lsa, bu CH3 bo'ladi. Va bitta erkin elektron valentlik bo'ladi bunda. E'tibor beringlar, mana o'zi CH4 bo'lganda, mana bunaqa 4 ta vodorod 4 ta tomondan uglerodga ulangan bo'lar, to'g'rimi? Endi CH3 bo'lsa 3 ta vodorod bo'ladi-da, mana mana bitta bittasi erkin holatda bo'ladi. Ya'ni keyingi moddaga ulanishi uchun mana mana shu asosiy ulab beradigan vosita hisoblanadi mana bu narsa. Shuning uchun ham biz radikallarda bitta vodorod kam yozamiz, 3 ta bo'lib, keyingisiga ulanishi uchun. Menimcha buni tushunib oldik, bu yog'iga oson bo'ladi. C2H6, ya'ni etan bo'lsa C2H5 bo'ldi. Nom. Bitta erkin valentligi bor. Boshda etish esimdan chiqibdi. Bu yerda qo'shimchasi il. Il. Demak, boya mana metan bo'lsa, metan an qo'shimchasi bo'lgan bo'lsa, endi bu yerda bu metil bo'ladi. Metil. Bu etan bo'lgan bo'lsa, bu etil bo'ladi. Qo'shimchasi il. C3H8 bo'lgan bo'lsa, endi bu yerda C3H7 bo'ladi. Bu propil. Bu propan. Bu propil. Endi propiliga kelganda ikki xili bor.
Propil kiyende iki xili bor. Hozir propil aynan mana mana bu ko'rinishdagi kiyani propil bo'ladi. Mana mana CH3, bu yerda CH2, hop mana bu yerda bu nima bo'lsin, bu yerda ham CH2 bo'lsin. Mana mana bu holatni biz propil deymiz. Struktur ko'rinishida. A bor izopropil. CH3 CH3. Hop, bitta qo'li erkin bo'lsa, bitta vodorod bor. Demak, mana bu holatni biz izopropil deymiz. Izopropil. Ya'ni bu yerda tarmoqlanish bor. Ikkinchi uglerodda bog'lanish hosil bo'ldi. Bu yerda birinchi uglerod botgan bo'lsa, bu yerda ikkinchi uglerodda bo'ldi bog'lanish. Keyingisi izobutil. Izobutilni tor xili bor. Torrog'i butilni, setorlini deylik. Setor H10 bo'lsa bu butanidi. Setor H9. Shunga mos keladigan to'r xil varianti bor. Birinchisi, mana mana bu holat. Mana mana bundan ulanish bo'lsa, CH3, CH2, CH2, CH2. Buni biz butil deymiz. Hech qanaqa oldida qo'shimchasi yo'q, izo degan so'z yo'q. Keyingisi mana bunaqa bo'lsin. Vodorodlarni chizib chiqyapman. Hop, ulanish mana bundan bo'lsin. CH2 mana bunaqa ko'rinishda bo'lsin. Bu narsani biz izobutil deymiz. İzobutil deymiz. Faqat izobutildan oldin endi bu ulanish qaysi uglerodga bo'ldi? Birlamchimi, ikkilamchimi, uchlamchimi? O'sha narsaga qarab turib nom kelib chiqadi. Hozir e'tibor beringlar, mana mana uglerodimiz, bu uglerodimiz nechta qo'shni uglerod bilan bog'lanyapti? Bu bog'lanyapti bitta uglerod bilan, to'g'rimi? Mana mana uglerod keyingi uglerodga bog'lanyapti. Bo'ldi, boshqacha bog'lanish yo'q. Qolgan ikkitasida vodorod turibdi. Shuni inobatga oladigan bo'lsak, bu birlamchi hisoblanadi. Demak, birlamchi izobutil. Birlamchi izobutil bo'ldi. Keyingisi nimaqa qo'yaylik? Hop. Qizil bilan belgilab qo'yamiz mana. Qizil bilan belgiladik. CH3, CH2, CH3, bu yerda CH bo'ldi. Mana bu yozib qo'yildi vodorodini. CH bo'ldi. Buni ikkilamchi deymiz endi. Qaranglar. Bu uglerodimiz, ya'ni mana mana uglerod ikkita qo'shniga bog'lanadi, to'g'rimi? Va keyin mana mana erkin bo'sh valentli turibdi. Shuni inobatga olganimizda bu ikkilamchi izobutil deyiladi. Hozir mana bitta normalga o'xshab qoldi-yu degan tasavvur paydo bo'lishi mumkin. Bu tasavvurlarni kelish uchun shunaqa tasavvur paydo bo'lmasligi uchun mana mana chizib bera qoldik sizlarga. Mana mana CH3imiz mana mana bitta joylashgan bo'lsin. Mana o'shanda izobutil bo'ldim, tarmoqlangan holatga o'xshab endi. Menimcha endi tasavvur bo'ldi sizlarga. Nomi ikkilamchi izobutil bo'ldi bu. İkilamchi izobutil. İkilamchi deyilishiga sabab mana mana bo'sh valentliga ega bo'lgan uglerod ikkita qo'shni uglerodga bog'lanadi. Shuni hisobiga. Keyingisi uchlamchi. Uchlamchisi qanaqa bo'ldi mana bunaqa ko'rinishda. Hop. Mana ko'k bilan mana erkin valentlini chizib qo'yibman. Endi bu kvadratlarni ulab chiqishim kerak. Mana CH3. CH3, CH3. Endi bu narsani mana qaranglar, erkin valentlikka ega bo'lgan uglerod 3 ta qo'shni uglerod bilan bog'lanadi. Shuning uchun ham buni biz aytar ekanmiz, uchlamchi izobutil. Demak, ko'rasizlar, setorga mos keladigan 3 xil bor ekan. Demak, birinchisi butil, hech qanaqa tarmoq yo'q. Demak, birinchi birlamchi uglerodda, demak, bo'sh valentlik bor. Keyingisi birlamchi izobutil, ya'ni birlamchi uglerodda
erkin valentli bor. Keyingisi ikkilamchi va oxirgisi uchlamchi izobutil bo'ldi. Hop, mana mana shu radikallarni sizlar yaxshilab bilib olsangiz, menimcha yetadi. Radikallar nomi bizga kerak, chunki hozir bizning nomlanishini o'tganimizda bizga bu kerak bo'ladi. Yana bitta radikal bor. Nu ko'p ishlatilmaydi-yu, nu kelib qoladi, kitobda nomi ham bor. Bu radikalning nomi mana mana holatda qaranglar. 5 ta uglerod. 5 ta bo'lsa pentil bo'lishi kerak. Faqat bu yerda tarmoqlangan holatda turibdi, to'g'rimi? Endi buni biz nima deymiz? Neopentil. Neopentil. Eslab qolinglar, bu ham demak bizga kerak bo'ladi. Vodorodlarni men yozmadim. Yozganimizda har bitta uglerodda 3 tadan bo'ladi, faqat mana bu uglerodimizda CH 2 bo'ladi. CH 2 ko'rinishda bo'ladi mana mana shunaqa holat. Demak, nomenklatura. Nomenklatura o'zi 3 xil bo'ladi. Birinchisi tarixiy, ikkinchisi ratsional, uchinchisi sistematik. Tarixiy nomenklatura nima? Biz boya aytib o'tganimizdek, o'sha metan, etan, propan, butan dastlabki 4 ta vakiliga o'sha bitta nom berilgan va shuni qop ketgan. Shunaqa holat bo'lsa, biz uni tarixiy nomenklatura deymiz. O'sha metan C2H6 etan deb nomlanishi o'sha tarixiy nomenklaturaga misol bo'ladi. Xo'p, keyingisiga o'tiramiz, ratsional. Ratsional nomenklaturada nima qilinadi? Ratsional nomenklatura eng kichik vakil bu faqat alkallar uchun emas, balki barcha organik moddalarga xos bo'lgan, uglevodlarga, uglevodorodlarga xos bo'lgan xususiyat, eng kichik vakil asosiy modda hisoblanadi. Modda hisoblanadi. Endi bizda qaysi bir eng kichik? Eng kichik deganda eng birinchi deylik, eng kichik deganda eng birinchi nazarda tutilyapti. Eng birinchi vakil alkallarda bu metan, to'g'rimi? Demak, metan ratsional nomenklatura asosiy modda hisoblanadi va qolgan boshqa moddalar shu metanni xosilasi sifatida qaraladi. Endi misol bilan bo'lsin. Mana mana moddani sizlar bilasizlar, to'g'rimi? Bu moddani bilasizlar, etan deb aytasizlar, to'g'rimi? Etan bu tarixiy nomenklatura bo'yicha. Agar buni biz ratsional nomenklatura bo'yicha qilmoqchi bo'lsak, qanaqa qilamiz? Bu to'g'ri ketma-ketlik qanaqa? Birinchi navbatda ko'p tarmoqlangan uglerod tanlab olinadi va shu metan markaz sifatida qaraladi. Endi bu holatimizda ikkalasi ham bir xil holatda turibdi, demak, mana buni oldik. Buni metan deymiz. Unga ulangan narsa nima? Mana mana ulanayotgan narsaga e'tibor beringlar. Ulanayotgan narsa mana radikal, bu metil radikal. Demak, nom metil metan. Metil metan. Ratsional nomenklatura bo'yicha. Keyingi misol sal qizuvroq olamiz endi. Xo'p, menimcha mana shu yetadi. Xo'p, endi shu moddani nomlab ko'raylik. Mana men chizayotganimda vodorodlarni keyin yozmoqman, chunki organik moddalarda vodorodlar bir valentli, uglerod doim 3 valentli, uglerod doim 4 valentli bo'ladi. Valentligini sizlar bilib, vodorodlar sonini aytib ketishingiz mumkin. Misol uchun mana mana bitta valentli uglerod bilan uglerodni bog'lash uchun ketgan bo'lsa, qolgan 3 tasi vodorodga ketadi o'z-o'zidan. Bu to'yingan uglevodorod, ya'ni tarkibida qo'shbog' yo'q. Shuning uchun bemalol vodorodlar sonini mashinaga qarab turib top ketish mumkin. Mana bitta 4 ta valentli bo'lsa, bittasi bunga ketgan bo'lsa, demak, mana bunda 3 ta vodorod bo'lar ekan. Degan ma'noda. Mana shu yerda men xato yozdim, bitta joyini ko'rgan bo'lsanglar. Mana mana bitta xato yozdim, 3 yozib yubordim. O'zi nechta qo'yishim kerak edi? Mana mana uglerodga qarasanglar, ikkitasi, ikkita qo'shniga bog'lanyapti, demak, vodorodga ikkita kerak bo'ladi. Va hokazo. Mana mana shunaqa ko'rinishda yozib oldik. Xo'p, bizga muhimi u emas, bizga ratsional nomenklatura muhim hozir. Xo'p, mana mana uglerodni tanlab oldim. Eng ko'p tarmoqlangani sifatida.
Eng ko'p tarmoqlangan uglerod mana mana shu metan bo'ldi. Endi shunga ulanayotgan narsalarga e'tibor beringlar. Nima ulanayapti? Metil ulanayapti, yana metil ulanayapti, yana metil va mana radikal bu etil. Xulosa. Endi buni nomlash kerak. Nomlash uchun biz radikallarning nomini bilib oldik. Endi qanaqa ketma-ketlik deytamiz desa, biz aytar ekanmizki, kichigidan kattasiga qarab aytiladi. Radikalni kichkinasidan kattasiga qarab aytiladi. Xo'p, bizda kichkina radikal metil, to'g'rimi? Metil. Lekin metilimizdan 3ta bor, to'g'rimi? 3ta metil bo'lganligi uchun qo'shimcha qo'shiladi. Agar bizda radikallar soni 2ta bo'lsa, D, 3ta bo'lsa, 3, 4ta bo'lsa, endi kam ishlatiladi bu, tetra. Nima bo'lib qolishi mumkin? Tetra. Shu qo'shimchalar endi bizda ishlatiladi. Hozir bizda metildan 3ta, to'g'rimi? Biz endi nimani olishimiz kerak? 3 degan so'zni olishimiz kerak. 3-metil. 3-metildan keyingi radikalimiz etil va oxirida asosiy modda, ya'ni metan etilar ekan. 3-metil, ya'ni mana 3ta metilni aytib oldim birinchi, keyin etilni aytdim va oxirida metan degan so'zni qo'shib moddaning nomini yasadim. Mana mash ko'rinishda ratsional nomenklaturada bitta moddani nomlab ko'rdik. Yana bitta modda. Misollarni ko'proq berishga harakat qilamiz biz organika tushuntirayotganda. Chunki ko'pincha savollarimiz aynan nomlashdan bo'lib qolishi mumkin sizlarga. Chunki bu 10-sinf kitobida yaxshigina tushuntirildi. Mana ma'lum modda nisbatan murakkabroq. Endi bu yerda eng ko'p tarmoqlangan nom olishimiz kerak. Eng ko'p tarmoqlangan mana ma'lum bo'lishi mumkin, bu bo'lishi mumkin. Endi buni oladigan bo'lsak, ma'lum radikal sifatida qarasak, nomi sal qiyin bo'lib ketadi. Shuning uchun biz ma'lumni tanlab olamiz. Ma'lumni tanlab oldik. Asosiy metan markazi sifatida. Abiyoda nima bor? CH3 bor. Yana CH3 bor. Amiyoda CH2, CH3. Ya'ni etil bor, abiyoda butil radikali bor. Endi izobutilni qaysiligini hozir o'zimiz birga muhokama qilamiz. Xo'p, endi ketma-ketlik aytamiz. Birinchi eng kichkinasi metil, to'g'rimi? Mana mana metil, mana mana bitta metil bor. 2ta metil, shuning uchun biz buni dimetil deymiz. Dimetil. Dimetildan keyin etil kelyapti mana. Dimetil etil etib oldim. Keyin nimani aytaman? Mana mana 4talini aytaman. 4tali butil bo'lardi. Abotda tarmoqlangan holatda. Shuning uchun bu izobutil bo'ladi. Endi qanaqa izobutil desa, mana bu uglerodga qaraymiz. Mana bog'lanish. Mana mana bitta bo'yaptimi? Mana mana bunda bog'lanyaptimi? Shu uglerod nechta qo'shniga bog'lanyapti? 3taga. Demak, bu uchlamchi bo'ladi. Demak, uchlamchi izobutil va oxirida asosiy modda metan etilar ekan. Dimetil etil, uchlamchi izobutil, metan. Xo'p, mana mana moddani men yozib beraman, o'zingizlar pauzani bosib ko'ringlar. Trimetil izopropil metan. Mana shunaqa nomlanishi kerak edi. Agar to'g'ri qilgan bo'lsangiz, men xursand bo'laman. Xo'p, keyingi darsda sistematikdan davom ettiramiz.